2026-yil kirib kelishiga ma'lum vaqtlar qoldi. O'tayotgan 2025-yilda SNS jamoasi katta yutuqlarga erishdi. Jamoamiz kengaydi, texnikalarimiz ko'paydi. Qishloq xo'jaligi va yer bilan shug'ullanuvchi mijozlarimizga aksiyalar, скидка lar va narxlarni kelishtirib bergan holda xursand qila oldik degan umiddamiz. SNS jamoasi sizlarni kirib kelayotgan yangi 2026-yil bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Doimo hosilingiz mo'l bo'lsin. Sog'lig'ingiz hosilingizdan ham ko'p bo'lsin. Texnikalaringiz qo'yishga joy qolmasin. Asosiysi, akajon, ketmoningiz doim bitsin. Yangi tilak va orzular bilan 2026-yilda ko'rishguncha yaxshi qoling.